Biz 3D modelimiz bo'ylab ishlashimiz uchun uning atrofida aylanishimiz yoki modelni aylantirishimiz kerak bo'ladi. Buning uchun biz orbit aylantirish ikonini mishka bilan bosamiz. Yoki klaviaturada O harfini bossak ham orbit ikoni bosiladi. Modelni aylantirish uchun mishka bilan modelni atrofida bosib, kerakli tarafga 360 gradusga aylantirsa bo'ladi. Orbit instrumentidan foydalanishni tezlashtirishning yanada ajoyib usuli bu mishkaning g'ildirakchasini o'rtasini bosish orqalidir. Biz qanday instrument tanlangan bo'lmasin, mishkaning g'ildirakchasini bosish orqali modelimizni orbita bo'yicha aylantirishimiz mumkin. Va g'ildirakli knopkani qo'yib yuborish orqali avval tanlangan instrument paydo bo'lib, chizishni davom ettiraveramiz. Bu vaqtni tejashda yordam beradi. Yana bir muhim ko'rish vositasi bu pen ikonidir. Bu bizga ekran bo'ylab modelni yon taraflarga surish imkonini beradi. Pen vositasini yoqish uchun biz bu yerda qo'l belgisini bosishimiz yoki klaviaturada H harfini bosishimiz kerak. H harfi bu inglizchadagi hand, ya'ni qo'l so'zining boshlang'ich harfidir. Orbit vositasida modelni aylantirish paytida klaviaturada shiftni bossak, pen ya'ni qo'l vositasi qo'shiladi va bu bizga modelni kerakli joyga surishimizga yordam beradi. Shiftni qo'yib yuborsak, yana orbit aylantirish funksiyasi qo'shiladi.